Velosipedda kelganimiz boshqacha bo'ldi-ya. Ha, to'g'ri aytasan. Bejizga har oyini so'nggi jumasi avtomobilsiz kun deb e'lon qilingan edi. Aytishadi-ku, badan tarbiya jonga rohat deb. Ham ekologiyaga foydasi bor. Albatta, bor. Kelinglar, ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Yaxshi. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Jamadon ko'rsatuvi yana efirda. Ko'rsatuvimiz talabi hammaga ma'lum. Biz ishtirokchilardan aql, zakovat va bilimni talab etamiz. Demak, bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni Nihol mukofoti sovrindori xonanda Shahzodbek Murodov. Assalomu alaykum Shahzod, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Sizga o'yinimiz qonun qoidalarini tushuntirib o'tamiz. Mana bu sariq rangli jamadon ichida siz uchun kutilmagan sovg'a bor. Endi jamadon ichida nima bo'lishi mumkin? Turli xil sovg'a bo'lishi mumkin. Eng asosiy muhim jihati ham mana shu ichidagi sovg'amiz sirliligida. Demak, jamadonimizni ochishga muvaffaq bo'lgan ishtirokchilarimiz Adiz Rajabov hamda Umidaxonim Mirhamidova. O'ylaymizki, bugun siz ham mana shu jamadonimiz ichidagi sovg'aga ega chiqasiz. Demak, jamadonimizning kaliti 3 qismdan iborat. Har bir qismi har bir boshlovchida joylashgan. Sizning bosqichlarimizdan o'tganingizdan so'nggina kalit qismlarini yig'ib, undan so'ng jamadonni ochishga muvaffaq bo'lishingiz mumkin. Xo'p, ko'rsatuvimiz davomida yoningizda qo'l telefoningiz, avtomobil kalitlari bo'lishi kerak emas. Bizga topshirasiz va biz sizga maxsus qo'l telefonni taqdim etamiz va mana shu qo'l telefoniga sizga SMS tarzida savollarimiz manzili keladi. Demak, ushbu qo'l telefondan imkoniyat tarzida foydalanishingiz mumkin. 3 ta shartdan qay birida xohlaganingizda 30 soniyadan oshmagan holatda faqat internet xizmatidan foydalanishingiz mumkin emas. Aha, tushunarli. Demak, 30 soniya gaplashish huquqiga egaman 3 marta. 3 marta. O'yinimiz qonun qoidalari sizga tushunarli? Tushunarli. Tushunarli bo'lsa o'yinimizni boshlaymiz, manzilimiz tomon yo'l olishingiz mumkin. O'zimni ham o'ylagim kelyapti, qani ketdik. Omad. SMS keldi menimcha meni telefonimga. Ya'ni o'zingizlar bergan telefonga. Hop. Biroz qiynalyapman tushunishga. Demak, manzilimiz Mustaqillik maydoni yaqinida joylashgan San'at galereyasini topib boring. Manzilni topib borishingiz uchun bor yo'g'i 13 daqiqa vaqt ketdi. Hop, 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 hop. Demak, San'at galereyasi Mustaqillik maydoni 13 daqiqa. Vaqtimiz yetarmi? Mustaqillik maydoni, xo'p, San'at galereyasi topib boring, manzilni topib borishimiz 13 daqiqa. Xo'p, demak, San'at galereyasi, menimcha bu poytaxt savdo majmuasi shunday yonginasida Zarafshon zalining yonida. Vaqtimiz ketmasin, unda tezroq borishim kerak. Detaylı tomoshi bilan men tezroq borishim kerak chunki sovg'aga juda ham qiziqmoqman nimaligiga. Demak, biz boshlovchilarimizdan birini topolmadik. Hozir aylanib o'tib, balkim nari yoqdagi, ya'ni narigi eshigida ko'ramiz boshlovchimiz. Ketdik. Shahzodbek, xormang. Manzilni o'z vaqtida juda ham bir chaqqonlik bilan topib keldingiz. Qoyilman. Qiyinchiliklar bo'lmadimi? Qiyinchilikmi? To'g'risini aytsam, men o'sha Zarafshon markazining yoni deb o'ylagandim. Yaqin bo'lganligi uchun men o'yladim, tezroq yetib kelaman, piyoda yursam deb o'yladim, lekin keyin esimga tushib qoldi. Men yoshlar boyiga ham aytib o'tdim. Yoshlar ijod saroyida o'zim xodim bo'lib ishlaganim sababli keyin esimga tushib qoldi. Yonginasida joylashganligi. Joylashganligini. Siz hozir bu yerga piyoda yurib keldingiz. Piyoda yurib keldim. Qoyilman. Juda ham bir chaqqonlik bilan yurib kelibsiz. 13 daqiqa beruv deylar, men 10 daqiqada yetib keldim. Qoyil qolish kerak. Keling endi Shahzod, vaqtni bekorga sarf etmaylikda, men sizga kerakli savolni bersam. Xo'p, qo'limdagi suratda to'pponcha tasvirlangan.
Savolimiz shundan iboratki, Angliyada o'z davrida mana shu to'pponchadan aynan bir soha vakillari foydalanishgan. Diqqat, savolimiz shundan iboratki, ushbu soha vakillari qaysi soha vakillari va nima maqsadda foydalanishgan? Savolimiz tushunarlimi? Xo'p, Shahzodbek, ushbu savolni javobini topish uchun sizga 2 daqiqa vaqt beramiz. Vaqtimiz ketdi. Xo'p, demak, bu to'pponchadan kabboylar foydalanishgan, menimcha. Kabboylar. Angliyada bo'lgan, lekin Amerikada kabboylar. Kabboylar Amerikada, menimcha. Xo'p, demak, Angliya emas. Angliya emas. Demak, bu to'pponcha O'ylang, xohlasangiz qo'shimcha imkoniyat qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Suratga yaxshilab e'tibor bering. E'tiboringizni qarating. Kalit ham bo'lishi mumkin bu to'pponcha. Chunki oldi taraf kalitga ham o'xshayapti. Kalit sifatida ham foydalangan bo'lishi mumkin. Xo'p. Yana nimada foydalangan bo'lishi mumkin? Aynan qaysi soha vakillari foydalanishgan va nima maqsadda? Savolimiz tushunarli. Vaqtimiz tobora tugab bormoqda, yakunlanib bormoqda. Shahzodbek, o'ylang, fikrlang. Xo'sh, sizning javobingiz. Harbiylar bo'lishi mumkin. Harbiylar bo'lishi mumkin. Harbiylar. Qurol deyarli har bir erkakda bo'lgan-da, menimcha oldin. Albatta, qadimda. Shu harbiylar degan fikrga kelaman. Xo'p, harbiylar. Vaqtimiz tugadi. Va sizning oxirgi to'xtamingiz, javobingiz harbiylar bo'la qoladi. Harbiylar. Xo'p. Ana endi men sizga javobni e'lon qilaman, Shahzod. Xo'p, bu to'pponchani nazar solgan bo'lsangiz, to'g'ri aytdingiz, oldi qismi kalit. To'pponcha. Bu to'pponchadan o'z davrida qamoqxona qorovullari foydalanishgan. Oldi qismi kalit vazifasi qamoqxonaning ichkariga kirilgan bo'lsa, to'pponchaning o'zidan esa mahbuslar hujum qilib qolmasligi uchun o'zini himoya qilishgan ekan. Bu sizga ma'lumot bo'ldi o'z o'rnida. Albatta, javobga juda ham yaqin kelgan ekan, lekin bu savol javobini topish juda ham qiyin ekan, to'g'risi. Juda ham qiyin. Lekin qancha yaqin keldingiz, harakat qildingiz, kayfiyatni tushirmang. Yutqizib qo'ymadim. Yutqizib qo'ymadim, Shahzodbek. Kalit hozir bir qismi o'zimda qoladigan bo'ldi. Siz hozir ikkita bosqichdan to'laqonlik o'tsangiz, sizga qo'shimcha imkoniyat taqdim etiladi. Shahzodbek, xafagarchilik bo'lmasin. Keyingi bosqichlarda omad tilab qolamiz. Jamoadonimizni xudo xolasa ochasiz. Siz bilan oxirida ko'rishamiz. Xudo xolasa. Demak, esimiz keldi. Xo'p, harakat, raqs va musiqa uyg'unlashtirilgan asarlar namoyish etiladigan teatr binosini topib boring. Manzilni topib borishingiz uchun 11 daqiqa beriladi. Vaqt ketdi. Harakat, raqs va musiqa uyg'unlashtirilgan teatr. Har bir teatrda raqs qo'yiladi. Musiqali drama teatri. Muqimiy nomidagi musiqali drama teatri bo'lishi mumkin, chunki Muqimiy teatrida ham qo'shiq kuylanadi. Bu yerda ishlagan har bir ijodkor, har bir aktyor qo'shiq kuylashni juda ham yaxshi bilish kerak, ovozi diapazoni balandroq bo'lishi kerak, chunki jonli bo'lganligi sababli o'sha o'tirgan tomoshabinlar oxirdagi qatorga ham o'sha ovoz yetib borishi kerak deb eshitganman. Assalomu alaykum. Navoiy teatriga MyFab telekanalida Jamadon degan ko'rsatuv olinmoqda, shunga yozvomiz. Maylimi? Kechir bo'ladi. Bo'ldi. Jamadon ko'rsatuviga doda, hozir manzilga yetib borishimiz kerak. Berilgan manzilga. Ha, 3ta manzil beradi bizga. Demak, o'sha manzillarni topib borishimiz kerak. Xo'p, biz 10 ga. Navoiy teatriga qarab yo'l oldik. Yo'q. Mana biz. Mana hurmatli tele tomoshabinlar, mana hurmat qilib pul ham olmayapti. Rahmat doda sizga. Rahmat. Xalqimiz shunchalik bizni yaxshi ko'radi. Boringlarga shukr. Rahmat.
Assalomu alaykum Shahzod. Ikkinchi bosqichimiz yetganingiz bilan sizni tabriklaymiz. Birinchi bosqichdan o'tdingizmi yo'qmi? Birinchi bosqichdanmi, to'g'risini aytsam, sal o'tolmadim chunki o'tolmadingiz. Berilgan savolga to'g'ri aniq javob bera olmadim. Lekin yaqinlashdim. Demak, birinchi kalit qismini qo'lga kiritmadingiz. Shunda. Kayfiyatni tushirmaymiz, davom etamiz. Ikkinchi bosqichimizni, savolni tinglang. Ro'paramizda turgan Alisher Navoiy nomidagi opera va balet teatri. Hozirgi beradigan savolim operaga taalluqli. Diqqat bilan tinglang. Opera san'at turi alohida san'at turi sifatida nechanchi asrda qayerda paydo bo'lgan? Savolni javobini berishingiz uchun sizga 3 daqiqa vaqt beriladi. Vaqt ketdi. Opera san'ati qayerda tug'ilgani, umuman rivojlangani aniq hamma ko'pchilik biladi buni. Qayer? Italiyada, Florensiya shahrida. Florensiya shahrida, to'g'ri. Nechanchi asrda? Nechanchi asrligini hozir men menda imkoniyat bor deb aytmasam. To'g'ri. Qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Qo'ng'iroq qilish imkoniyatim bor. Hozir raqamlari esimda bo'lsa, ustozimni vokal san'atidan dars olib turaman. Marhamat, bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Qo'ng'iroq qilaman men hozir. Raqamlari nechida? Go'shakni ko'targanlardan so'ng 30 soniya, 30 soniya ichida sizga javobni aytishlariga to'g'ri keladi. Demak, isladim. Qo'ng'iroq qilamiz. Ko'tarsin-da endi. Alo, assalomu alaykum ustoz. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshi. Tez gapiraman ustoz, ming bor uzr. 30 soniya vaqt ajratilgan bizga. MyFive mening yurtim kanalidan bezovta qilmayman. Shahzodman Murodov ustoz. Demak, savolim bor sizga. Italiyada paydo bo'lgan opera san'ati nechinchi asrda? Nechinchi asrda paydo bo'lgan? Demak, opera san'ati nechinchi asrda paydo bo'lganini javobini aytishim kerak. Vaqtimiz tugadi. Vaqtimiz tugab qoldi. Aha. 16 asr oxirlarida. Xo'p bo'ladi ustoz. Rahmat kattakon. Rahmat. Demak, sizning javobingiz? Demak, mening javobim 16. asr oxirlarida. 16. asr oxirlarida qayerda? Italiyada, Florensiya shahrida. Demak, mana shu javobda qat'iy qolasiz. Javobni o'zgartirmaysiz. O'zgartirmayman. Javobingizni qabul qilamiz. Agar siz hozir noto'g'ri javob bergan bo'lsangiz, jamoadan ko'rsatuvini mana shu 2-chi bosqichda yakunlashimizga to'g'ri keladi. Nashora, omadimiz bo'lsa, agar omadim bo'lsa, keyingi bosqichga yo'l olaman, bo'lmasa sizlar bilan xayrlashamiz. Xo'sh. Mayli, javobingizni qabul qildim Shahzod. Siz birinchi bosqichimizda noto'g'ri javob berdingiz, ikkinchi bosqichimizga yetib keldingiz. Lekin shunday bo'lsa-da kayfiyatni tushirmang. Sababi siz ikkinchi bosqichimizda to'g'ri javob berdingiz. U bilan sizni tabriklayman. Rostdan ham opera san'at turi, alohida san'at turi sifatida Florensiyada 16. asr oxirlarida paydo bo'lgan. Bu bilan sizni tabriklayman. Marhamat, kalitimizning ikkinchi qismini. Qo'rqib turgandim. Qabul qildim. Rosa o'ylanib javob berganingizga. Sizni tabriklayman va 3-chi bosqichimiz tomon yo'l olishingiz mumkin. Sizga oq yo'l. Albatta ko'rishamiz degan umid bilan. Oxirida ko'rishamiz. Xo'p. Ham musiqa o'tishar, qo'shiq ham o'rgatishar. Ta'lim berib yoshlarga san'atdan dars o'tishar. Manzilni topib borishingiz uchun 16 daqiqa berildi, vaqt ketdi. Ham musiqa o'tishar. Musiqa, demak, musiqa oliygohlarida, ya'ni kollej, litsey yoki institutda bo'lishi mumkin, konservatoriya bo'lishi ham mumkin. Ham musiqa o'tish. Endi musiqa o'tishi bu aniq musiqaga yo'naltirilgan bir qaysidir oliygohni nazarda tutmoqda menimcha. Variant, menimcha bitta variant qoldi, O'zbekiston davlat konservatoriyasi. Meni o'ylantirib turgan joyi 16 daqiqa. Nimaga? Chunki konservatoriya bizga biroz yaqinroq bo'lganligi uchun 10 minutda ham bemalol yetib borishimiz mumkin. Bizni chalg'itayotgan bo'lishi ham mumkin. Nima bo'lsa bo'ldi, konservatoriyaga boramiz. Bu o'yinda bor yo'q ikkitagina ishtirokchi, ya'ni sovrindor bo'lgan ekan. Birinchisi Adiz Rajabov. Ular 5 million so'm pul mukofotiga sazovor bo'lgan ekan.
İkinci iştirakçımız hozir yozimdan ko'tarib qoldi. Uyali aloqa vositasiga ega bo'lgan ekan. Mana ham omadim bo'lsa, balkim hozir pul yoki uyali aloqa vositasi, balkim mashina yutib olarman. Mana. Rahmat. Mana. O'zbekiston davlat konservatoriyasiga keldik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum yana bir bor. Oxirgi manzilimizni to'g'ri topib kelganingiz bilan tabriklaymiz. Rahmat. Biroz cho'chidim Akmal aka, chunki kelganimda mashinadan tushganimda hech kim ko'rinmadi konservatoriyada. Men adashdimmi deb o'yladim. Yo, siz bekin turgan ekansiz, yaxshi ko'rib qoldim. Demak, manzilni topib keldingiz, lekin xabaringiz borki, biz asosiy savolni beramiz sizga. Agar tayyor bo'lsangiz, sizga kalitning 3-chi qismi beriladi. Agarda siz hozir savolimga to'g'ri javob beradigan bo'lsangiz, kalitni 3-chi qismini qo'lga kiritasiz. Keyin sizga qo'shimcha savol beriladi va ushbu savolga to'g'ri javob bersangiz, birinchi shartda qo'lga kirita olmagan kalit qismini qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Demak, savolim quyidagicha: sizga o'ylashingiz uchun 3 daqiqa vaqt beriladi. Siz mana shu oliygohda ta'lim olgansiz. Albatta. O'z-o'zidan kelib chiqadiki, xonandalik bo'yicha sizni butun xalqimiz yaxshi taniydi. Demak, savolimiz O'zbekiston xalq hofizi haqida. Demak, ushbu xalq hofizining yaratgan ashulalari O'zbekistonning oltin fondidan o'rin olgan. Demak, sizga ashulalarining nomlarini aytib o'taman. Ushbu insonni kim ekanligi va qayerda tavallud topganligini aytib o'tishingiz kerak bo'ladi. Naylayin, ohista ohista. Eng asosiysi, hozirgi aytib o'tgan ashulalarini nomidan kimligini bildingizmi, bilmadingizmi? Bildim, topdim. Va qayerda nechinchi yilda tavallud topganlar. Demak, vaqt ketdi. Aniq bilaman, menimcha endi. Fattoxon Mamadaliyev haqida gap ketyapti, chunki oltin fond deganizdan birinchi xayolimga kelgan fikr shu bo'ldi, Fattoxon Mamadaliyev. Chunki men 3-chi kursimda aynan 3-chi kursimda maqom asoslari degan fandan ustozi qaysidir ma'noda shu asarlarini, umuman hayotini o'rganib kurs qilib topshirganman. Fattoxon Mamadaliyev. Demak, qo'ng'iroq xizmatidan ham foydalanmaysiz? Yo'q. Balki foydalanib ko'rarsiz. Yo'q. Foydalanmayman. Yana qaysi xalq hofizlarini bilasiz? Xalq hofizlarimizdan juda ko'p. Mahmudjon Tojiboyev, Mashraf Ermatov yaqinda xalq hofizi bo'ldilar mana. Ustozlarimiz ismlari. Demak, javobingizni qabul qildik. Vaqtni o'tkazmaymiz. Orifxon Xatamov haqida eshitganmisiz? Aha, eshitganman. Orifxon Xatamov. Xalq hofizi. Bu inson 1927 yilda Jizzax viloyatida tavallud topganlar hamda ushbu sizga aytib o'tgan ashulalarni oltin fondga kirishida o'z hissasini qo'shib, ushbu ashulalarni yaratgan inson hisoblanadi. Keling, isboti sifatida boyagi ustozingizga qo'ng'iroq qilib ko'ramiz. Adashdimmi? Balki qo'ng'iroq qilib ko'rarmiz. Adashdimmi? Orifxon Xatamov. Men sizga hozir to'g'ri javobni aytib o'tdim. Oltin fondga lekin Fattoxon Mamadaliyev qo'shgandi. Albatta, Fattoxon Mamadaliyevni ham hissalari bo'lgan. Chunki ashulalarni boshqa xalq hofizlari ham kuylashgan. Lekin aynan yaratgan ushbu ashulalarni yaratdi. Qaysi qo'shiqni dedingiz? Naylayin. Naylayin, ohista ohista sensan sevaman. Keling, agar imkoni bo'lsa qo'ng'iroq qilib so'rab ko'ramiz. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Chunki biz ham ma'lumotlarga tayangan. To'g'ri, to'g'ri. Men adashdim. Rostdan adashdingiz. Adashdim. Chunki o'zim ham ikkilanib qoldim. Chunki biz aynan mana shu oliygohda ishlaydigan insonlar bilan maslahatlashib ushbu savollarni topgandik. To'g'ri. Lekin Fattoxon Mamadaliyevni ham qo'shiqlari bor. O'sha oltin fondga qo'shiqlari yozilgan, olingan. Demak, Shahzodbek, ruxsatingiz bilan yonimga sheriklarimni chaqirsam. Marhamat, bolli. Eh, Shahzod, Shahzod. Jamadonni? Yo'q. Kaltlarni bormi? Afsuski, jamadonni 3-chi qismini qo'lga kirita olmadilar. Lekin o'ylagandimki, to'g'ri javob berib, hozir 3-chi qismini qo'lga kiritib, qo'shimcha savolni tayyorlash kerak yigitlar deb aytmoqchi bo'lib turgandim.
qo'ng'iroq qilish imkoniyatim ham bordi, lekin o'zimga ishonib sal shoshdim. 2 marotaba qo'ng'iroq xizmatidan yana foydalansam bo'lardi. Lekin shunday bo'lsa-da kayfiyat tushirmaysiz. Asosiysi ishtirok etganingiz ko'rsatuvimizda. Siz bilan ko'rsatuvimiz juda ham qiziq o'tdi. Rahmat. Ana endi ko'rsatuvimiz avvalda sizga taqdim etgan telefonimizni qaytarib berasiz va sizga o'zingizning telefoningiz beriladi. Marhamat. Kalit qismimizni ham, ya'ni kalit bo'laklarini ham. Kalit bo'lagi endi mana. Akmal aka, keyingi safar yana chaqirasiz. Agar bizdan revansh olish maqsadi sizda tug'iladigan bo'lsa, sizni chin ko'ngildan kutib qolamiz yana bir. Yana bir marotaba ishtirok etish imkoniyati bor. Revansh deb bekorga aytishmagan. Bo'ldi, revansh olamiz endi. Ko'rsatuvimiz xususida fikr va mulohazalaringiz. Ko'rsatuv haqida fikrim juda ham yuqori darajada, chunki o'yinga bo'lgan ishtiyoq oshib ketaverar ekan. Bosqichdan yana bosqichdan o'tishdi. Qiziq, juda ham qiziq. Endi havo sal sovuqligi sababli biroz sovqat qolganimizni inobatga olmasak, lekin juda ham kayfiyat zo'r bo'ldi. Jamadonda nima borligi sirligicha qoladi endi. Hozircha sirligicha qoladi, chunki bizning ma'muriyatimiz tomonidan ushbu jamadonning ichiga sirli sovg'a taqdim etiladi. Biz o'zimiz ham bilmaymiz. Biz ham qiziqamiz buning ichida nima bor ekan, lekin afsuski ruxsat berilmagan. Lekin revanshni aynan revansh olmoqchi bo'lgan insongina e'lon qiladi. Demak, siz bizga taklif bilan chiqasiz. Biz sizni kutamiz. Mayli. Ishtirok uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Keyingi safar ko'rishguncha deb qolamiz. Salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat ishtirok uchun. Rahmat, sağ ol. Inson hayoti davomida ikki narsaning qadriga yetmaydi. Birinchisi sog'lik, ikkinchisi esa vaqt. Hayotda qanday muammoga duch kelishingizdan qat'iy nazar, noumid bo'lmang. Odatda qulflar kalitlar shodasidagi so'nggi kalit bilan ochiladi. Ko'rsatuvimiz haqidagi fikr va mulohazalaringizni hamda keyingi mehmonimiz kim bo'lishini ekraningizdagi Telegram kanalimiz orqali yozib yuborishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha omon bo'ling.